Alaykum kanalimizning obunachilari, qo'yishqovlari, chorva ishqovlari. Xudo xohlasa qo'chqorni zo'ridan, liniyaligidan, dahshatidan yetib kelganman. Xudo xohlasa uzunliklari ham mana o'ta cho'tki, hamma yo'q o'tilagan. Mana jonivor. Dumbalari mana o'ta dahshat. Zo'ridan. O'ta chiroyligidan mana. Mana qo'chqorni qaranglar, xudo xohlasa o'ta dahshat zo'ridan. KG mana. Mana. KG. Mana jonivor. Zo'ridan yetib kelgan. Mana dumbalari ham. Mana zo'ridan. Uzunliklari ham o'ta dahshat. Tozasidan mana. Jonivor. Endi qo'zi o'tga. Ko'rsatmaydi shu. Tak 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 tak. Endi bitta tishini tashladi. Endi bitta tishini tashlabdi. Ko'kraklari ham mana zo'r. Qo'chqorni qaranglar, zo'ridan. Eplab bo'lmayapti buni. Bo'yi 90 atrofida. Buni narxi bo'lishi 8 million so'mga dastavkalari. Samarqandgacha dastavkalari bor. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar, sog' va salomat bo'linglar. Videolarimiz davomida hatto kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz.